Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, assalomu samandarbek. Bugungi videoyim Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumanida Achamay mahallasi bo'lib o'tyapti. Bular sababchisi mana shu yerda yurgan ayajon nomidan kelib turibmiz. Bugun bir jajji ukamizda tug'ilgan kunlari ekan. Shularni tabriklash uchun o'zimiz javobgar yetib keldik. Alibek degan ukamiz tug'ilgan kunlari ekan. Shu onasini hamda musofirda yurgan akalarini, tog'larini, mana shu turgan bobosi, momasi hammasi nomidan xudolik tabriklab o'tamiz, hurmatli obunachilar. Mikki Mosim xizmatda mana ko'rib turganingizni mana shunchalar olibdi va dadasi kabutullar gullar oldik. Xudo xohlasa tadbir chiroyli o'tadi deb umiddamiz. Umidjon ukam xizmatda bugun. Xudo xohlasa tadbirni chiroyli o'tkazamiz, hurmatli obunachilar. Unda bizni kuzating, biz videolik boshladik. Qani ketdik. Kelinglar davraga aziz mehmonlar, aka-yu ukalar, opa singillar. Davrani keng oling ey qadrdonlar. Bugün Ali'nin tug'ilgan kuni. Davrani keng oling ey qadrlar. Bugün Ali'ni tug'ilgan kuni. Tabriklaymiz tug'ilgan kuning. Ukam senga baxt kuning muborak. 100 yil yasha. İstaydı bayca omad yor bulsun senga. Tabriklaymiz tug'ilgan kuning. Ukam senga baxt kuning muborak. 100 yil yasha. İstaydı bayca omad yor bulsun senga. Kelinglar davraga aziz mehmonlar, aka-yu ukalar, opa singillar. Davrani keng oling ey qadrdonlar. Bugun Ali'ni tug'ilgan kuni. Davrani keng oling ey qadrdonlar. Bugun Ali'ni tug'ilgan kuni. Tabriklaymiz tug'ilgan kuning. Ukam senga baxt kuning muborak. 100 yil yasha. İstaydı barcha omad yor bo'lsin senga. Tabriklaymiz tug'ilgan kuning. Ukam senga baxt kuning muborak. 100 yil yasha. İstaydı barcha omad yor bo'lsin senga. Assalomu alaykum. Bugun biz Alibek degan ukamizni ta'minlagan kelganmiz. Qani o'zlari bormi shu yerda? Sovg'amiz bor, mana mana shu mashinchani Alibekka bersak, qani kam bo'lsin-chi? Oling. Qo'rqmasin-da. Keyin ayamiz, dadamizga sovg'alar bor, o'shani ham olib qo'ysak. Sizga mana shuni topshiramiz, jannatimni oling-da. Hayotingizda mashina bizdan chiqarib yursin, farzandlaringizga faxrlanib yuring. Va mana shu kabutullarni ham tog'amiz topshirib olsak, marhamat. Kabutullar sizga. Tabriklar qo'yamiz. Farzandlaringiz baxtli bo'lsin, sog' bo'ling, mana shunday. Dunyo turmushi turibsiz. Bugun biz Alibekda tug'ilgan kunni o'tkazgan kelganmiz, o'zimiz javob bilan Xudo xohlasa o'zimizni arzimizda sovg'alar bilan kelib turibmiz. Xudo xohlasa tadbir chiroyli o'tkazamiz degan umiddamiz. Bas, biz shunday beramiz. Xudoning sevgan bandasi o'zi. Nima niyat qilamiz, niyatiga yarasin. Hamisha eng omon kunlar ham shunday to'y bo'lib, qarov yursin, nasib bo'lsa nima niyat qilamiz, niyatiga yetkazamiz. Umri uzoq bo'lsin, avvalambor. Kelib tug'ilgan kunlaring yuzini ringini ko'rib yursin, nasib bo'lsa hech yomon kun ko'rmasin. Rahmat sizlarga. Shunday baramiz. Borsalar bulvat nomimni. Tabriklar qo'yamiz. Va qarsak chaqirgan o'g'illar. Rizqin bo'lguvchi do'stlarim. Avvalambor assalomu alaykum. Nasib bo'lsa elga sog'liq farzandlar bo'lsin, ali chaqir. Yin siyatli farzandlar bo'lsin. Ayasin yuzini yerga qarab turib, ayasin yuzini qarab chiqsin. Duo qilib shu oila azob qamalari hamdan ömrü uzoq bo'lsin. Havas qilgan yigitlar bo'lsin. Aylansın ya aylansın, kuşlar kal aylansın, şaftamız ağaçı
bir çağdan mı? Gözüm yadır cahandik körüge yar çırayli köylüm baharı bu halep sevgim var dağdan mı? Köylüm baharı bu halep sevgim var dağdan. Gohida boshingga omad qo'nar ekan. Gohida qayg'ular serob kelar ekan. Hatto qarindoshlar o'tirganda yuz yoningda qolgani onang bo'lar ekan. Alamlar, istamlar o'tsa joningdan, asar ham qolmasa go'zal oningdan, qochayotgan mahal hamma yoningdan, bolam deb kelgani onang bo'lar ekan. Hech so'nish bilmasa firoq gulxona. Oxir so'lib bitgay sevgi gulshana, yoring ham chidolmay tark etsa sana, joyingni solgani onang bo'larkan. Xastalik dastidan kuysang bedavo, hech kimsa tashrifin ko'rmasa ravo. Nasibsa shunday tug'ilgan kunlarning yuzini nimani ko'rib yursin. Avvalam boshi shu ulimning tog'asi Rossiyadan turib tabriklagan ekan, ularga ham rahmat aytaman. Umri uzoq bo'lsin. Sizlarga ham mingdan ming rahmat kelgan, hurmat qilib kelibsizlar. Nasibsa mening o'lim kamaytgan bo'lsa, Xudo to'ldirsin sizlarni. Yashangizlar, rahmat. Mingdan ming roziman. Hurmat qilib kelganingiz uchun. O'lim ham katta yigitlar bo'lsin. Nima niyat qilmasa onasi niyatiga yetsin. Avvalambor baxtli, taxtli bo'lsin. Hamisha shunday yaxshi kunlarda yursin. Tilagim shu yuzlarga kirsin. Avvalambor tog'alarim, mammas.